badaxshon afg'onistondan ko'rib nima qilsak muqoysa qilsak bir ko'p faqir o'layapti badaxshonda oltmish besh to yelmish fisat foiz desam yo fisat desam nufusi hai faqirni ostiga ya'ni ko'p ochlik bilan ular duch qolgan millat va ko'knor ekishi ham dayma yer yo lalmi yerda bo'ladi bu yerda qilishmaydi mardim yerda qiladi yerdaqildikchun chun ko'knor tuproqli yerga va kam suv yerga yaxshi bo'ladi shu sababli dayma yerga bo'lgan va hozirgi bularni mazrasi ko'knor uh, sepilgan yerlari tolib tomonidan ta tahrir bo'ldi yana ularga ikkinchi ek -ke, ekish fursati yo'q chun bizlar bahorda oxirin kunlarida qaror topganmiz tag'i bizlarga u yog'mir yo'q u fasl yo'q bizlar yerni avdarsak yana bir tuxum unga sepilsak ya'ni bu jihatdan dehqonlar shu sadama ko'rgan iqtisodiy jihatdan ular ya'ni yordamga zarurati bor vaqti bizlar mazrasini o'rtadan olib ketamiz ularni sepgan donalarni o'rtadan olib ketsik yonbashuga yordam etsak bir narsani aytib o'tsam nega badafshonda dehqonlar saryo kekishdi bizlar zamistonda ta bilan qurichilik bilan duch qoldik biz yog'ir yo'q edibu yerda dehqonlar ya'ni lalma ko'p bu yerda mahalliy toliblar avvalan dehqonlarga aytishgan hay bo'lmadi bug'doy sevishi bo'lmadi mana qurichilik keldi endi o'zlaring bilan tadovvur ko'rdilar yerlaringiz uchun dehqonlar shu sababdan fikr qilganki mana shu kam yog'irda bizlar qila olsak biroz ko'knor sepsak va buni hosilidan qila olamiz kelayotgan yilda tirikchiligimizni yaxshi shaklda ilgariborsak tasvif bilan bu yog'mirlar qishda kelmay bahorda keldi hozir toliblar ham yana bu qilolmaydi daymada nima sepib bo'ladi bahorni oxirida keldik va siyosiy jihatdan ham toliblar fushordi ostiga kelgan kelganb jomiy jahoniy har sharoitniki qo'yadi bir sharoitim muboraza bo'lmdi muhaddir deganda va bu sharoitni pura qilmoq uchun dehqonlar mutazarir bo'lgan na natoliblar muntazarir bo'lgan yo'q va katta tijoratdan yegan insonlar ham mutazarir bo'lmaydi chun agar badaxshonda tahrib qiladi ko'knor mazriyasini bizlar hilman nemruz uruzgon zobil bu viloyatlarda ko'rmaymiz shunday bir amalni dehqonlarni muqobilida qilsa u yerda amalan ko'knor hosil hosilda kelgan hozir hosilda kelgan mardimiz shira uradi demak siz <imitimeksi> aytyapsizki bu, bu yil uh, iqlim sharoitlari u qadar munosib bo'lmagani uchun dehqonlar majbur bo'lishgan uh, ko'knor ekishga lekin agarda iqlim sharoiti yaxshi bo'lgan yillarda ham shu badaxshonlik dehqonlar ko'knor o'rniga nima yetishtirishlari mumkin dalalarida badaxshonda ko'knor hamisha sepilmaydi albatta ko'p kam uh, kamsobiqasi bor badaxshonda chunki ko'knor 'zi bir davoiy shaklida istifoda bo'lgan yog'i yaxshi istifoda bo'lgich edi bu bu mahaddira shaklida tabdil bo'ladi buni bozorda ketadi eski zamonda bundoq bir gap yo'q edi bizlarni badaqshonda dehqonlarimiz ko'pincha bug'doy zig'ir nahut bu lalmi yerlarda bular sepib kelishguch edi bu yerda o'sha yo bog'dorlik bo'ladi yo bolak bo'lak har harn lozimdi o'shani sevishgucha edi va bu yildagi ko'pincha sevishgani ham dalili quritchilik edi ya'ni quritchilikka bizlar shu ko'k kamroq suvga zarvati bor va tuproqli yerda yaxshi hosil beradi badaxshonni hamma yeridan bu sebilib bo'lmaydi o'sha bunga yerini tuprog'i bor chun badaxshon bir koyistoniy mamlakat va kuistoniki toshlidi tuproqli mamlakat emas shu sababdan bu ko'knor ham agar sebiladi necha mahdud ulusvonlarga sebiladiki mardim yerlari tuprog'i bor ya'ni yaxshi tuproq sati ko'proq Chun ko'knor o'zi ham toshalam yerda ya'ni yana toshi ko'p bo'lsa yo zahomat tuprog'i kam bo'lsa bunga yaxshi natija ham bermaydi demak siz aytmoqchiizki badaxshonda umuman tuproqli yerlar kam va e, odatiy e, mahsulotlarni qishloq xo'jalik mahsulotlarini ekinlarni ekish imkoniyatlari cheklangan shunday bo'lib chiqyaptimi daqiqa daqiqa lekin mana shu joylarga ham hali aytdingiz mana bug'doy yetishtirishardi avval shunga o'xshagan e, yana qanday mahsulotlarni e, yetishtirish mumkin mana shu toshloq yerlarda bo'lsa ham Patoshloq yerlarda bir necha lozimda badaxshon tog'li mamlakat viloyat bo'lish sababli ularga kamsullik bor bizlar badaxshonda aysak o'sha suv manbasi birinchi bizga suv manbasi Vali badaxshon millati kamsullikdan o'zlari ko'p aziyat ko'rishadi kamsuv hamma tog'larda chiqishgan va suv suvbor past arozida kelgan shu sababli ular kamsullikka girifdor va bu yerni islo qilmoq uchun ko'pincha lozimdiki bizlar shu o'sha chekdan vatarshet management deydi bugun ilmiy jihatdan atatarshet manejmentda bizlarni ko'p ishlamoq lozim badaxshon eng zarurati shudir agar biz management manejment bu yerda badaxshonda amali qilsak davlat orqali amali bo'lsa o'sha kam kayfiyat yerlar bo'ladi bo kayfiyat bo'lsa chun yilida bizlarni yerlarimiznib jovun faslida yo qor faslida daraqqat bizlarda ham tuprog'imiz yuviladi ham kayfiyati yerimiz yuviladi system amaliy bo'lsa bizlarni tuprog'imiz yana kayfiyatda keladi qila yaxshi shaklida bizlar belak ekimchilikka lozimdi bizlar undan istifoda qilsak yori tolibon hukumati mana shu siz aytayotgan choralarni amalga oshiradi shu kabi amallarni yoki rejalarni ishlab chiqadi degan umidda bo'lsak bo'ladimi ta'sir bilan hozirda sharoitda va bizlarnia deb aytsak bularni arzi hadamoti dehqonlar uchun <imitation> eng zaif bo'lgan as bilan bizlarni ekinchilik uzoratimiz shu hozirgi rejimda maslaki insonlarni ishdan qo'llarini olib va hamma zirat ya'ni aytsamki sakson besh fisat rahbari va ledarshipo uzora zurrat hammasi diniy olimlardan to'lgan badaxshonni sharoiti zirratisida shu sharoiti iqlimisida qaragancha dehqonlarga necha nesa lozimdiki bo har davlat uyerda afg'onistonda hokimiyat qiladi ularni yordam etsa birinchida badaxshonni tamomi mana shu katta jur'rofiyasida biz o'ylab ko'rsak o'ttiz ming hektar obi yeri bor o'ttiz ming hektar hech nima emas o'ttiz ming hektar obi yeri obi yo yana suv yetadigan yeri bor va uyuzla hektar lalmi yeri bor lalmi yeri ham o'shan kam tuproq yer ya'ni eng tuprog'i kam yer bo'lgan bu yerda birinchidan lozimdiki ularda a manment tema suv mudiriyatini ustiga ishlansa tuproq mudiriyatini ustiga ishlansa ikkinchisi buyga mardim hamma moldonlik ko'p rivoj topgan moldonliklari uchun ularni o'sha alafchanlarnib g'asbdan jilovguli qilsa ularga fursat bersa to molchollar hammasi yana ham yashil bo'lsa molchollarni yaxshi behbut vaziyatida ishlansa va mana shu ekiniqda lozimdi ya'ni badaxshon dehqonlari va mollari himoya bo'lsaki ta'sir bilan hozirda sharoitda ular ko'p bir mahrum vaziyatda qolgan ularga uncha tavajjub bo'lmaydi va shu jihatdan mana ko'knorda ham yuz olib kelishgan bu bu jihatdan ham zarar ko'rishgan umidvormizki insoniy jihatdan ham badaxshon millatiga biroz hozirdagi rejim o'ylamog'i lozim